Hijr Ismoil oddiy yarim doira emas, balki Ka'baning asli tarixi va mo'jizaviy joyi. Bu yerda ibodat qilish Ka'baning o'zida ibodat qilishga tengdir. Ibrohim va Ismoil alayhissalom Ka'bani qurganlarida uning devorlari hozirgi holatidan kengroq edi. Yillar o'tib Ka'baning devorlari kuchli yomg'ir ta'sirida yemirila boshlagan. Shuning uchun Quraysh qabilasi bu muborak uyni qayta qurishga qaror qildilar. Ular bu uyni Allohning uyi Baytulloh ekanini yaxshi bilishardi. Shu bois uni harom yo'l bilan topilgan bir tiyin pul aralashtirmasdan qurishlikni ahd qilishdi. Ular asosan sudxo'rlik, zolimlik, talon-taroj bilan kun kechirardi. Hattoki Ka'bani qayta tiklashga ham halol mol dunyolari yetarli bo'lmagan. Quraysh qabilasi yetarli mablag'ni yig'a olmadi. Shuning uchun ular Ka'bani avvalgi poydevoridan biroz kichikroq qilib qurishga majbur bo'lishdi. Natijada Ka'baning shimoliy devori tomonidagi bir qismi Hijr Ismoil devor tashqarisida qolib ketdi. Ya'ni hozir biz yarim doira shaklida ko'rayotgan o'sha joy aslida Ka'baning ichki qismi edi. Demak, Hijr Ismoil oddiy yarim doira emas, balki Ka'baning asli tarixi va mo'jizaviy joyi. Bu yerda ibodat qilish Ka'baning o'zida ibodat qilishga tengdir. Bu videoni shu joyda birga namoz o'qishni xohlagan tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Menga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham qiziq ma'lumotlar meni profilimda.